Assalomu alaykum aziz do'stlar, Komil kesh kanaliga xush kelibsizlar. Xo'sh, bugun Samsung A51 telefonni pubg mobile o'yinida test qilib ko'ramiz. Oldindan aytib qo'yay do'stlar, zaps qo'shilgan ekran zapis va pubg mobile o'yini o'ynalib turibdi. Ana shu holatda zaps qilingan, ozgina qotgan, lekin zaps qo'shilmagan vaqtda deyarli qotmasdi telefon. 2023 yil mana may oyida test qilib ko'rib turibmiz. 45 fps 60 fps ga o'ynab ko'ramiz. Aziz do'stlar, video manzur bo'lsa, like bo'lsa sizlarga umiddaman. Obuna bo'lib qo'yinglar. Foydali, kerakli ma'lumotlarni berib borishda davom etamiz. Sizlar bilan Komil kesh kanali bo'ldi. Qani ketdik. Need a scope. Team match. Let's go. The blue team has scored for the first time. Spree for the blue team! Target down! Cover me! No mercy! For the red team! The blue team is in the lead. Thank you.
to win. The blue team is about to win.